Va rahmatulloh. Alloh azza va jallaga hamd bo'lsin. Mana ikkinchi guruhimiz bilan inshaalloh miqotga yetib keldik. Alloh azza va jalla qilayotgan amallarimiz, umralarimiz Alloh qabul aylasin. Hajlarimiz mabrur, saylarimiz mashhur, gunohlarimiz Alloh mahfur aylasin. Onadan tug'ilgandek bo'lib chiqishlikka Alloh o'zi nasib qilsin. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Bu go'zalliklarni qarang. Subhanalloh, xurmolar shig'il-shig'il pishibdi. Siz azizlar bilan ham tez kunlarda shu makonda ko'rishishga nasib qilsin. Barchaga assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar, qardorlar. Bugun o'zlaring ko'rib turganlaringdek, Xudo xolasa 14 kunlik umra ziyoratiga boraman deganlarga to'liq narx-navolarni, sharoitlarni sizlarga taqdim etamiz. Albatta oldindan bitta like bosib qo'ysangiz bo'laveradi. Bugun Safo Marva ofisidamiz. Safo Marva o'z litsenziyalariga ega qonuniy firmalardan bizga yaqindan yordam beradi. Shu Safo Marvada ishlaydigan menejer akalarimizdan Muhammad Amin aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aka, yurtdoshlarimiz bilan ham. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Charchamayapsizlarmi? Issiqlarda mana O'zbekistonda 40 gradus issiq. Saudiyada qanaqa bo'lyapti-kin endi? Saudiyada ham shunaqa 40-45 atrofida. Endi 14 kunlik umra ziyorati boshlandi. Birinchi o'rinda nima dokumentlar kerak bo'ladi? Asosiy shu qizil pasporti bo'lsa bo'ldi. Xo'p bo'ladi. Xo'p, ana endi ko'pchilik yosh kattalar ko'rayotgan bo'lsa, birinchi o'rinda Gasnistani masofasini so'raydi-da. Madinada Haram bilan Gasnistani masofasi qancha? Makka mukarramada qancha? Endi Madinada asosan yaqin hammasi 200-300 metr oralig'ida bo'ladi Madinada. Makkada asosan gapiramiz. Makkada 2 kilometrga qo'yamiz. Shu Al-Jabri degan gastinitsamiz bor. Yangi qurilgan pokiza gastinitsaga qo'yamiz. Hop, avtobuslar bor. Avtobuslar bor, 24 soat besplatniy avtobuslarimiz bor. Hurmatli vatandoshlar, yana ham qolgan aniq ma'lumotni ekrandagi nomerga telefon qilsangiz, operatorimiz sizga to'liq ma'lumot beradi. Xo'p, ziyoratchilarimizga firma tomonidan nimalar beriladi? Ziyoratchilarimizga shu so'mka beriladi, kamzur beriladi, bejik beriladi. Ayollarga shu abaya beriladi. Uzun abayamiz bor. Chiroyli holatda, formalarimiz ham esda qoladi, chiroyli holatda formalar beriladi. Hop, aka, endi qarang, hozir kuzatayotganlar orasida ko'pchilik birinchi o'rinda narxiga qiziqadi. Hop, lekin mana hozir anig'ini aytib ketganimiz yaxshi. 14 kun davomida paketimiz standart paket, to'g'rimi? Standart paket. Necha kun Madinada, necha kun Makka mukarramada bo'linadi? 3 kun Madinada bo'linadi, 11 kun Makkada. Ya'ni 2 kecha-yu 3 kunduz Madinada, 11 kecha-yu 12 kun Makkada bo'ladi. Ana, hurmatli vatandoshlar, narx-navolar 12 ta viloyatga bir xil. Albatta, bir xil. Xo'p, endi 14 kun davomida birinchi o'rinda ravzaga kirishni so'raydi. Ayollardan kiradimi shu ravzaga, birlab kiriladimi? Albatta, ayollar addeniy vaqti bo'ladi, erkaklar addeniy vaqti bo'ladi. Ravzaga albatta olib kiramiz. Xo'p, reyslarimiz endi mana hozir 2026-yil iyun oyida bo'lsak, qachondan reyslarimiz qayerdan bor? Xo'p, reyslarimiz birinchi reys, ya'ni poytaxtdan bo'ladi, Toshkentdan bo'ladi, 15-iyundan boshlanyapti. Hop. Namangandan bo'lsa, Vodiydan 16-iyundan boshlanyapti. Hozirgi kunda shu Toshkent bilan Namangandan boshladik birinchi reyslarni. Xo'p, 12 ta viloyatga narx-navo bir xil. Bir xilda bo'ladi, ha. Endi iyuldan keyingi oydan Andionni qo'shamiz, Samarqandni qo'shamiz, Qashqadaryoni qo'shamiz. Ana, hurmatli, Qashqadaryo ham qo'shiladi. Qashqadaryoni ham qo'shamiz inshaalloh. Akalar, Samarqand, Qashqadaryo, Andijon, Namangan, Toshkent, Farg'ona ham qo'shiladi, sentyabrdan qo'shiladi. Farg'ona reyslar ham bor. Akalar, Safo Marva aytaman, o'z litsenziyalariga ega, o'zi keyingi oyga o'tgandan keyin 5 ta 6 ta viloyatdan ham reyslar uchirillar ekan. Xo'p, lekin hozirgi kunda asosan Toshkent, Namangan bo'lyapti. Toshkent, Namangandan boshlanadi. Hop, yaqin kunga 15-16 deyapsiz. 15-16, Bo'ldi. Aka, ekrandagi nomerga telefon qilib, sizga qaysi chislo ma'qul kelsa, o'sha chisloni aytib, so'rab, narx-navolarni kelishib olaverasiz. Endi hozir kankul payt, oilaviy boraman deganlar, endi o'zini farzandlarini ham olib borsa bo'ladimi? Albatta, ha. Maktab o'quvchilari ham borsa bo'ladi. Maktab o'quvchilari ham olib borsa bo'laveradi. Xo'p, endi hozir oilaviy boradigan bo'lsak, narx-navolaridan bir chegirma bonuslar qilib beralasizlarmi? Oilaviy bo'ladigan bo'lsa, shu masalan 5 tadan oshiq bo'lsa, $25, $50gacha chegirma qilib beramiz. Soni 5 tadan oshiqcha bo'lsa, chegirma qilib beramiz. Hurmatli vatandoshlar, do'stlar bilan bormoqchimisiz, aka-ukalar bilan bormoqchimisiz, oilaviy bormoqchimisiz, bemalol murojaat qilsangiz, narx-navolardan ham chegirma qilib beriladi. Xo'p, endi aka, mana birinchi o'rinda ibodatni so'radim. Sayohatlar ham shu bo'ladimi aka, bir xil holatda? Albatta, ha. Ramazon bo'ladi. Qizil dengizimiz bor Makkada, Xurmo bog'i, Uhud tog'i, Qur'on bosmaxonasi, Ravza,
Madinada albatta to'la-to'kis ziyoratlarimiz bor. Ellikboshlarimiz xizmatlari qanaqa aka? Ellikboshlarimiz ilmli, malakali, tajribali ellikboshlarni qo'yamiz. Birinchi o'rinda shu ellikboshiga biz ham qaraymiz. Chunki biz o'zimizni obro'yimizga yarasha bo'lishi kerak-da. 80%, 90% shu ellikboshiga qaraladi-da. Xo'p, endi qarang, mana shu 50 boshi deganda ko'pchilik so'raydi-da, kommentariyada ham yozadi. 14 kun davomida mana men endi boradigan bo'lsam, mana shu bizning gruppada bo'ladimi faqat? 50 boshlar shu 14 kun davomida boshidan oxirigacha xizmatda bo'ladi. Boshqa gruppaga o'tmaydi. Yo'q, o'tmaydi. Umra qildirib qo'yib, ko'pchilik umra qildirib qo'yib bo'ldi, ishi bitdi, hojilarda deb qo'yib tashlab ketadigan 50 boshlardan emas bizga. Mana shu doimiy boshidan oxirigacha 14 kun davomida 14-kuni oxiri kuzatib qo'yib, aeroportdan o'zimiz O'zbekistonga kuzatib boradi. Ana, hurmatli vatandoshlar, ko'ryapsiz-a, 50 bosh xizmatlari ham xudo xolisa mukammal darajada bo'ladi. Bemalol ota-onangizni ishonib topshirsangiz bo'laveradi. Safo Marva qonuniy firmalardan, ertaga kimgadir qaysindan bordingizda Safo Marvadan desangiz, u ham boradigan bo'lsa, xijolat bo'ladigan firma emas. Albatta, o'z fikringizni kommentariyada ham qoldirganingiz yaxshi. Endi aka qarang. Qo'shni respublikaga ham narx-navolar bir xil dedingiz. Reyslar aniq qilib beramiz. O'zi narx nech pul chiqdi mana iyun oyini shu 15dan tevasiga qarab? Xo'p, narxlarimiz hozir boshlanishga $1150 dan boshlanyapti. Endi masalan aytganimdek, 5 tadan oshiqcha bo'ladigan bo'lsa, imkon qadar $25, $50gacha chegirma qilib beramiz. Hozir $1150, $1125gacha sotuv bo'lyapti. Endi Muhammad Amin aka, hozir bizni ko'rayotganlar orasida yosh kattalar ko'p. Bularda orasida kunlik dori-darmon iste'mol qiladiganlar bor, yoki bo'lmasam aravada yuradiganlar bor. Bular ham biz ham borsak bo'larmikin? Telefon qilgani xijolat bo'ladiganlar borda, bu savollar biz ochiq aytib qo'yganimiz yaxshi. Qanday bo'ladi? Dori-darmonni o'z bilan olsa bo'ladimi? Endi dori-darmonni masalan doimiy ichib yuradigan o'zini shaxsiy dorilari bo'lsa, olgani yaxshi. Chunki u yerda yo'q bo'lib qolishi mumkin. U yerda Saudiyada bizning doktor xizmatlarimiz bor. Bormi? Birinchi yordam birinchi tibbiy yordam ko'rsatadigan nimamiz bor. O'zi vrachlarimiz bor. Ana, hurmatli vatandoshlar, endi aravada yuradiganlar masalasi qanaqa bo'ladi aka? Aravada yuradiganlar masalan o'zini kalaskasi bo'lsa, olgani yaxshi. Masalan yo'q bo'ladigan bo'lsa, u yerda masalan u yerga borgandan keyin ehtiyoji bo'lib qoladigan bo'lsa, u yerda muammo yo'q aravalardan. Aravalar o'zimiz 50 boshlar yordam qilib topishib beradi. Endi 50 aravada yuradiganlar iloji bo'lsa, yonida bitta sherigi bilan borsa, yana ham yaxshi bo'ladi, chunki postoyanniy o'zini. Endi agar o'zi boradigan bo'lsa, juda qiynalib qolishi mumkin. Xo'p, hurmatli vatandoshlar, mana biz ham sizlarga imkon darajasida to'liq ma'lumot berishga harakat qilyapmiz. Qanaqa savolingiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring. Keyingi safar biz ham xuddi shu savollarni berib, to'liq ma'lumot olishga harakat qilamiz. Endi aka, ziyoratchilarimiz a'dan qaytyapti. Mana 14 kun davomida nimalar beriladi ziyoratchilarimizga? Qaytishayotganda shu 5 litrli Zamzam suv har bitta odamga beriladi. Qur'on kitob berilmaydimi? Qur'on kitobi beriladi. Endi va'da bermayapmiz-ku, lekin Qur'on bosmaxonasiga chiqqandan keyin albatta Qur'on hadyasi bor. O'sha yerda Saudiya tomonidan hadya qilinadi. Saudiyaning o'zining hukumat tomonidan o'zi hadyasi bor. Hurmatli vatandoshlar, xudo xolasa bir chiroyli video bo'lib, manfaatli bo'ldi degan umiddaman. Siz ham befarq bo'lmasdan Allohim hammamizni chaqirsin. Like bosing, kommentariyada fikringizni qoldiring. Ushbu videorolikimizni keyin tarqalishiga yordam berib, podelisalar qilib qo'yishlar, ya'ni ulashib qo'ying qarindosh urug', mahalla-ko'y, sinfdosh gruppalarga. Chunki Safo Marva aytganimdek ishonarli qonuniy firmalardan o'z litsenziyasiga ega yana bitta narsa, ana Muhammad Amin aka aytib qo'yaylik oxirida bo'lsa ham. Xo'p, reyslarimiz primo reys bo'ladimi? Reyslarimiz albatta biz primo reyslar olamiz. Namangandan Madinaga uchadi, Toshkentdagi reyslar Toshkentdan Madinaga uchiladi. Ana akalar, demoqchi bo'lganim, ko'pchilik arzonroq narx aytib, cheres пересадка qilib jo'natib yuboryapti. Bu yerda yosh kattalar juda qiynalib qoladi. 5 soatlik, 8 soatlik ajdaniyada qolib ketib, qaysidir bitta davlatda. O'shanisini hisobga olib qo'yinglar akalar. Ozgina balandroq bo'lsa ham primo reysda baribir yaxshi bo'ladi, xudo xolasa. Xo'p, Muhammad Amin aka, yurtdoshlarimizga oxirgi so'zlaringiz bo'lsa? Safo Marvadan ketinglar. Safo Marva doim xizmatinglarda inshaalloh uyaltirib qo'ymaydi. Xizmatlarimiz inshaalloh yaxshi xizmatda bo'lamiz. Bemalol ekrandagi nomerlarga telefon qilib, operator bilan gaplashib kelaverasizlar, xudo xolasa. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.